Assalamu alaykum Gültiray xanım qızlar. Aykut pişiriqçilar dərsxanamızga kelgan qadınlarga merhaba. Bugün ötülmekçi bolğan dərsimiz qıyıqça, yani almuta gül qıyıqçısı. Bunun yeterlik materiallar 5 kilogram un, 10 tal tuxum, 700 gram sumay, andın su, yana azraq seri xirang, muvafiq miqdarda. Men hazır çoğ ölçem dedim. Bunu kichikiltib kichik ölçemini dep berman. Biz aldı bilen şu xamir yoğuruş maşinamızga un, tuxumni selip, andın sumayni selip bunu aylandırıp, suni azazını töküp, şu xamirning yoğuruş ahvaliga asosan suni jalaymiz. Suni azazını töküp yoğuramiz. Bək boşma emas, bək çiңma emas, mush lag'manning xamirday xamir bo'ldi, chang'ilg'achda bo'z bo'ldi. Xamir pishgandan keyin biz buni muvafiq miqdorda elib yeyib olamiz. Cho'p yeyish mashinamizda yeyib olamiz. 5-xut yeysanglar bo'ldi. 5 bək nepiz up ketgan bo'lsa 4-2 qatim yeysanglar bo'ldi. Ondan masholatda qatlab, shu qiyiqchi keskuch pichiqimiz bilan masholat kesilamiz. Ya'ni shu begiz barmoqimizning dal o'rtadagi uzuk yeri kaychik araliqda shuncha kenglikda kesib olsak bo'ldi. Ondan shu qatlagan tarafdan masholatni kesib olamiz. Qaranglar. Endi buni echib ma tarafiga o'raymiz. Mana. Ondan holatda mashaq azroq purib, buni yan to'ra holatga akib ondan qizilga yaqsilib pishirib olsak bo'ldi. Bu echilib pishidi. Mana qaranglar, yana bir qatim ko'rsatib o'tay. Buni qatlab, shundoq kesib olamiz 2 qat qilib. Ondan masholatda qiyiqchi keskuch pichiqimiz bilan kesib olamiz. Ondan buni ta'tir o'raymiz. Mana yaxshi echilmay qolmaslik uchun ta'tir o'raymiz. Ondan yana purib shundoq qilib olamiz. Bak chaplashmoqdak bo'lsa, suv bilan mana endi bayamg'idek kesib tayyorlab olgandan keyin buni qizitilgan yog'ga solamiz. Yog' bak qizib ketsin bo'lmaydi, bak qizimay qolsin bo'lmaydi. Qizimay qolsin moy ichib oldi, qizog'ichliqda. Bak qizib ketsa, kuyib ketib qoldi, shuni normal tangshaymiz. Mana shuna chiroyli guldek echilib yaypan holatda pishib chiqdi. Endi biz buni lag'man jinsini oldigan taxsilar bog'imiz tayyor xamir do'konlarda shundoq taxsiga tizsaq bo'ldi. Ortiq chiqib qolgan yer bo'lsa bir atalni evassak bo'ldi. Kamlab qolgan bo'lsa bir atalni sundirib qistirib qo'ysak bo'ldi. Aplab qilsanglar bo'ldi. Bu yumshoq chig'idlar va qiziq chig'idlar tizsanglar bakmo oson keldi bir-biriga. Soğuk ketganda qetib qolganda bak churukilishib ketadi, tizmoqni tasib qoldi. Shunga qiziq chig'idlarni darhol tizib olsanglar bo'ldi. Mana tizishim bak oddiy, sangizdan oddiy, maniki, sangizdan oson, qo'l tutib ketmaydi. Mana bu holatda tizib olamiz. Oxirida kam bo'lib qolganda yerlar bo'lsa, bir taldan 2 taldan qistirib kirgizib qo'ysanglar bo'ldi ichiga. Mana bütün birini tizib bo'g'chik bo'g'aliqni tafsili ko'rsatib o'tdim. Minglarniki tafsili ko'rib, qo'l silib ishlab beqishinglarni umid qilaman. Ta'mi shundoq yaxshi, tanarxi intayin to'van, shakli ko'rkam, ham bak qo'l tutib ketmaydi. Bo'libmi shu et ayamlarda bizga intayin asqatidi bu o'ynara. Mana fursatni ching tutib, minglarniki qo'l silib ishlab yaxshi o'rganishinglarni umid qilaman. En ahırda muş işçigimi qatlab shundoq sundirib kirgizsanglarmi bo'ldi. Mana oxirgi uchunimi ham yerini etib shundoq kirgizimiz. Xuddi atirgulga o'xshash shundoq echilib, shundoq chiroyli chiqadi. Mana uya yerlari kam qolgandek bo'lsa, bir atalni sundirib kirgizib qo'ysanglar bo'ldi. Oxirida shu tanfun, ya'ni shakar uni chachimiz yuziga. Intayin chiroyli ko'rindi, xuddi qor yoqqandek. Hem shundoq yaxshi tam kirgizdi, tatliq. Buning xamirning tarkibida shakar yo'q emasmi? Mana gul qiyiqchimiz bitdi, amstars